Kirib kelishingizda hol pardamiz bo'ladi. Kiyoni qalin parda, o'rtada yupqa parda. Zalimizga ham chiroyli, neobычный, high-tech uslubda qilib berganmiz, chiroyli qilib. Mijozning talablariga ko'ra yosh bolalari ko'p ekan, shuning uchun kalta qilib beriladiganlar uchun kalta parda qilib berganmiz bunga. O'g'il bolalar xolasiga ham o'ta seriozniy qilib pardalarni chiroyli qilib berganmiz. Buni ham devorlarga, mebellarga moslaganmiz. Assalomu alaykum, hurmatli Fargiz gilam va pardalar do'konining YouTube'dagi kuzatuvchilari. Biz sizlarga yana bitta faizli xonadonimizni 8 xona uylariga pardalarni tayyorlab berganmiz. Kuzatib borsalaring, ilingan jarayonlarni ko'rsatib boramiz. O'zlaring ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Birinchi kirishimizda hollarimizni qilganmiz. Kirib borsalaring, kelaveringlar. Kirib kelganingizda hop, birinchi kirib kelishingizda hol pardamiz bo'ladi. Kiyoni qalin parda, o'rtada yupqa parda. Kirishga yupqasini bo'lib berganmiz. Kirish uchun oson bo'lishligi uchun. Bag'da zalimiz bor. Kirib ko'rsalaring bo'ladi. Hop. Zalimizga ham chiroyli, neobычный, high-tech uslubda qilib berganmiz, chiroyli qilib. O'ta go'zal chiqqan. Keyingi xonamizga boramiz. Hop, keyingi xonamiz spanli xonamiz bo'ladi. Hop, spanli xonamizga ham o'ta nejniyda ko'rishlaringiz mumkin. Pardalarni chiroyli chiqqan. Hop, endi ikkinchi etajga chiqamiz. Ikkinchi etajimizga chiqishiga parda qilib berganmiz. Bu pardani nimaga kalta deyishlaringiz mumkin. Mijozning talablariga ko'ra yosh bolalari ko'p ekan, shuning uchun kalta qilib beriladiganlar uchun kalta parda qilib berganmiz bunga. Hop. Ikkinchi etajimizga chiqqanda ro'paralariga ham, bu balkon tarafga ham pardalarni chiroyli qilib ilib berganmiz. O'ta nejniy parda, chiroyli chiqqan. Hop, bir boshdan ko'rsatib boramiz. Qizlar xonamiz bu. Hop. Qizlar xonaga ham mebellarga moslab pardalarni moslab berganmiz. Chiroyli chiqqan. Hop, yana bitta qizlar xonasi bor. Hop. O'ta nejniy chiqqan. Bu hamasi devorlariga moslab pardalarni moslab berganmiz. Chiroyli moslangan. Hop, endi o'g'il bolalar xonasi bor. O'g'il bolalar xonasiga ham o'ta seriozniy qilib pardalarni chiroyli qilib berganmiz. Buni ham devorlarga, mebellarga moslaganmiz. Hop, endi ikkinchi etajimizda ham mehmonxonamiz bor. Hop, bu mehmonxonamizni ko'rishlaringiz mumkin. Bu erkaklar mehmonxonasi desa ham bo'laveradi. Nejniy, chiroyli tushgan. Mebellarga moslab berganmiz. Hop, bizni kuzatib boringlar. Kimga shunaqa xizmatlar bo'layotgan bo'lsa, Fargiz gilam va pardalar do'konining barcha tarmoqlariga murojaat qilishlaringiz mumkin.